Aslında obunachilarimiz orasida ushbu klinikada oqdoq kasalligi ham davolanadimi deb so'rashdi. Albatta, bizning klinikamizda oqdoq kasalligi davolanadi. Biz ancha yaxshi samara bilan uzoq yillardan beri davolab kelyapmiz. Oldin men shunchaki bir xususiy tadbirkor sifatida uyda qabul qilar edim, davolar edim bu oqdoq bilan og'rigan kishilarni. Mana klinika tashrif bo'lgandan keyin mana hozir klinikamizda bu kasallikni davolashni bizlar davom ettiryapmiz va yaxshi samaradorlik bilan davolab kelmoqdamiz.